The Norwegian Nobel Committee 2020 yıl tinchlik bo'yicha Nobel mukofotiga nomzod sifatida 211 shaxs va 107 tashkilot nomi ilgari surildi. For its efforts to combat hunger. Bu yil Norvegiya Nobel qo'mitasi BMT xalqaro oziq-ovqat dasturini dunyo bo'ylab ocharchilik oldini olish maqsadidagi xizmatlari uchun mukofotlashga qaror qildi. Bu yil tinchlik mukofotiga nomzodi ilgari surilgan shaxslar orasida taniqli Uyg'ur olimi Ilhom To'xta ham bor edi. 50 yashar iqtisodchi olim universitetda dars bergan va o'zining internet sahifasini yuritgan. Ilhom To'xta Xitoy hukumatining Uyg'urlarga nisbatan yuritayotgan siyosatini tanqid qilib kelgan, biroq o'zining separatist ekanini rad etgan. 2014 yil sentyabrida Pekindagi mahkama Ilhom To'xtani bo'lginchilikda aybdor deb topdi va umrbod qamoq jazosiga hukm etdi. Xitoyning o'zida va jahon bo'ylab ziyolilar, mamlakatlar va xalqaro tashkilotlar Ilhom To'xtani ozod etishga chaqirib keladilar. Qamalganidan keyin Ilhom To'xta qator xalqaro mukofotlar bilan taqdirlandi. Uyg'ur olimi nomzodining Nobel mukofotiga ilgari surilishi Xitoy hukumatining Xinjiang Uyg'uristonidagi siyosati xalqaro tanqidlarga tutilishi vaqtiga to'g'ri keldi. Xitoy 1 million Uyg'urni o'z ixtiyoriga qarshi ravishda lagerlarda ushlab turibdi va yangi jamloqlarni qurmoqda deb ishoniladi. Xitoy hukumati esa bular terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashda naf beradigan ta'lim va kasb-hunar markazlari deb keladi.